Kardiyolog xonasi bular. Kardiolog tozalash xonasi. Usta bu. Ey usta bu. E, Nima qilyapsiz usta bu? Tennis o'ynayapman. Ah, tinchlik usta bu bu xonaga. Oshqozonim ko'rsatgani keldim bu akaga, ochiratga turibman. Urolog oshqozon tekshiradimi? Bilmayman, ertalab o'zimni noqulay his qildim, bir oshqozonim ko'rsatgani mana urologga keldim-da. Oshqozonni u tomonga tekshiradi, yuring usta bu. Yo'q e? Ha. Oshqozoningiz yaxshi ekan-ku usta bu, nima alladingiz? Yo'q e, yaxshi ekanmi? Ha? Qandaydir nervlarim shamollaganmi deyman Azamat. O. O. Yaxshi emas. Qandaydir shu yelkam og'riyapti mana Azamat. Shu qo'lim chiqqan o'xshay manimcha qara. U astaroq, astaroq qo'lga olib borgin. Yuringchi. Qo'l zakonni usta bu. Zakonni ekanmi? Ha, hammasi cho'kdi. Qo'lingiz normal ekan-ku usta bu, nima allayapsiz mana? O, onangni emgur jonimga ham tegding Azamat, ha? Urologga kelganman. Urologga. Yoshim o'tgan. Hojatxonaga tez chiqyapman, ha? Nima qilibdi? Gaping bormi? Qiynayapding-ku. E, qayerga kelgansiz? Qayerga kelgansiz? Jonga tegding-ku toza. E, usta bu, shuni oldinroq aytmaysizmi? Men ham urologga tekshiruvga kelganman. Yosh jonimga ko'p kasalim bor ekan, uyalmasdan keldim. Yuring birga kiramiz. A shuni oldinroq aytsang bo'lmaydimi Azamat? A, sani deb shuncha qiynalib yuribmanman. Yur. Agar ishqim murad etsang, qaylarga qochay?